Barakalla qizim, katta rahmat. Mana ko'rdingmi, Qorboboyim yo'qligini senlarga. Qorbobo qabul bilan bo'lganda boshqacha bo'lardi, to'g'rimi? Ha? Sovg'a beradi. Nima deyapti? Yayoniga o'zi sovg'a beraman, boshqa tez tashrif. Bu azizlar nima deb turibdi, yarmarkaga turib olib ketdi safar. Qorbobo qilaver, nima deyapti? Ey, qorbobo qilish mana u rasm qorbobo boshim bilaman. Живой qorbobo qopi bilan bo'lsa, to'g'rimi? Bu bechoralar she'r yodlaydi. Qorboboga kelib she'r aytib bersa, qorbobo sovg'a bermasa, umrbod esidan chiqarmaydi. Mana bog'cha opalari ham mana shu yerda. Qaysi bog'cha bu? Ana bog'cha opasi ham. Yaxshimisizlar? Tuzukmisizlar? Ayt. В нашей классе, в нашей школе, во дворе и на футболе. Много у меня друзей. Утром за тобой шагаю и с тобой, Мурат, играю. У ворот нас красиво. Подводить нельзя друзей. Чтоб твой друг был надежным, ты и сам таким же должен. Rayna qiz, bunday turing. Nariqa qo'lini ushlab bunday turing. Menga qarab turing. Barakalla o'g'lim. Isming nima? Akbar Shoh, молодец. Akbar. Qaysi maktabda o'qiysan? Zo'r, haligi 5 yillik madigar bor, 25 yillik madigar bor deydi. Hamma yo'g'ini aytib qo'ya qolyapti. Qaytib savol bermasin. Maydagi 11-maktabmi? Ha? Andijon shahardagimi? Ha? Asakadagimi? Andijon shahar. Yerdagimi? Maktabni isiyaptimi? Isiyaptimi maktab? Issiqmi? Yo sovuqmi? To'g'ri gap. Issiqmi? Bundan ham bitta so'rab qo'yingchi. Qani o'qiysan sen? Qaysi? Kottejda. Xususiy. Yaxshimi bog'cha? Ha? Bog'cha boy urib turadimi? So'kadimi? Ye, nimaga? Qani bog'. Yo'q, bitta turing. Necha soat uxlaysizlar? Ha? Necha soat? Bog'cha uyqu ekan bo'lmasa? Mana shularni aytib qo'ya qoladi. Bog'cha boladan so'rashyapti, olib kelsa uxlab chaqiryapsizlarmi? Mana sharmanda qilishdi meni. Voy, bo'ldi, so'nggi. Uyqudan chiqarish.